Bog'chalarda bolalarni guruhga bo'lish tartibi qaysi taomilga ko'ra amalga oshiriladi? Guruhlar yoshga doir toifalar bo'yicha quyidagi yosh toifalarga bo'linadi. İlk rivojlanish guruhi 1 yoshdan 3 yoshgacha, kichik guruh 3 yoshdan 4 yoshgacha, o'rta guruh 4 yoshdan 5 yoshgacha, katta guruh 5 yoshdan 6 yoshgacha, maktabga tayyorlov guruhi 6 yoshdan 7 yoshgacha. Maktab kış talim tashkilot guruhlarını to'ldirish ve bolalarni bir guruhdan boshqasiga o'tkazish har yili o'quv yili boshlangunga qadar amalga oshiriladi.